ekasiz. Katta ketib nima qilasiz? Do'stlar, estrada xonandasi ustoz san'atkor Dilfuza Ismoilovaga prank videoni oxirigacha ko'ringlar, juda ham qiziq bo'ladi. Xafa bo'lish yo'q endi. Siqilmaysiz. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dilfuza opa, bez taqib qo'ymadimmi? Ha, yo'q, bezovta qilmang. Gapiring, to'y ketyapman. Kechasidan ba'zi siz telefon nomeringizni qidirib endi topdim-da opa. Aha. Kecha Angrenda to'ydamidilaring? Ha, to'yda edim. Ozgina xato ish qilib qo'yibman-da opa. Men xato ish qildim. Kechirimli bo'ladi. Qanaqa xato? Kecha uyimdagilardan bozordan mol olib kelaman deb, moliga deb ajratgan $500 pulimni sizga qistirib yuboribman. Nima deysiz? Mol olaman degan $500 pulimni sizga qistirib yuboribman kecha. Nimcha past ketdingiz? 500 qistirdingizmi faqat? Opa, uni salkam 2 oy mehnat qilib topganman u pulimni. Men 2000 qistirsangiz ham arziydi. Siz arziysiz, o'shani bilmay qolibman-da opa. Men 500 ming qistiraman deb $500 qistirib yuboribman opa. O'shan hali molni puli edi-da u. Muxlislarim past ketib $500 qistirsa. Men 2000 desangiz boshqa gap edi. O'shanga arz berdim. Dilfuza opa, Ey, o'sha iloji bo'lsa o'sha $500 pulni qaytarib bering. bizga kelgan narsa qaytarilmaydi-ku. Jon opa, hozir dadam so'kyaptilar-da, shu $500 pul qaqa ketdi deyapti. Molga deb olib chiqqan pulim sizga ketib qoldi-da. U molni odamga qistirib yuborman deysiz-da. Endi ozgina kayfim ham bor edi kecha, agar ichganligimni uydagilar bilsa, bir yo'li o'ldirib yuborishadi. Men past bo'ldi. Kecha 500 bizni nasibasmi? Qo'ying. Jon opa, o'shani qaytarib beringlar. Qaytasizlar, hozir boraman. Ha, borsam berasizmi opa $500 ni? Mana o'tib yaxshi bo'ladi. Dilfuza Ismoilova bo'laman. O'sha pulni borsam berasizmi opa hozircha chiqqa? Sizga kim aytdi pul qistirgin deb aytdi? Jinni ekansiz, ahmoq ekansiz. Yo'q. $500 ham qistirasizmi siz zamonda? Endi Qo'nish kelib qolmaganmi bor? Boshingizga qiz tushib ketmaganmi? Mart deb kelib qistiradi. Oy. Keling, men berib yuborsam otim boshlab qo'yaman. Rahmat opa, rahmat. Sog' bo'ling. Unutmang, men Dilfuza Ismoilova bo'laman. Gap yo'q opa, ustoz. Ustoz, men yashnarman, ziyonman buloga. Kim? Yashnarman. Siz bilan urushyapsiz. Ha, o'sha. Yaxshi. Muxlislaringizga tiligim eng g'alati yurt tinchligi bo'lsin. Ilohim. Tinchlik bo'lsa, hamma mana sizga o'xshagan hazillar ham yoqadi odamga. Chiroyli to'ylar yoqadi, qistir-qistirlar yoqadi, to'g'rimi? Gap yo'q opa. Sizni mardligingizni oldindan bilganman, yana mana guvohi bo'ldim. Shuncha muxlislar, shuncha obunachilar, yana ham sizga mehr oshdi opa. Joningiz omon bo'lsin. Allohga shukr. Mehr ochsa arziydigan insonlar bo'lish kerak hamma, bittaman emas. Umringiz uzoq bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin, yurtimizda tinchlik bo'lsin, to'ylar bo'lsin. Ayniqsa sizlarga o'xshagan yigitlarni puli ko'payib $500 emas, $1000 qochqilab bo'ladigan darajaga kelinglar. Berguvchi qo'lladan bo'linglar, olguvchi emas. Ilohim. Qo'lladan bo'lib, niyat qilib, masalan, boy badavlat bo'lib yuringlar. O'zbegim o'g'lonlarga ko'z tegmasin. Ilohim, aytganingiz kelsin. Opa, ko'z tegmasin, go'zal qizlar. xafagarchilik yo'qmi? Ko'z tegmasin. Xafagarchilik yo'qmi? Xafa bo'lmayman, ukajonim. Alloh rozi. Bo'ldi. Bu videoni qo'ysam rozisiz, ha, Instagramga? Qo'yavering, biz oshimiz ko'cha deymiz, halol bizdan. Gap so'z yo'q. Tili qisuv joyimiz yo'q. Gap so'z yo'q opa. Joningiz omon. Maladim, boqyapsiz. Kecha kakral dollar qisib bo'lib ketdi-da, anaqada. Angrenda to'ydaligingizni biluvdim-da kecha, istoriyada ko'rgandim. Istoriya qo'ygan ekan, shuni ko'rgandim opa. Zo'r gap yo'q. Joningiz sog' bo'lsa, yaxshi o'tkazib olinglar to'ylarni. Qo'shqilab uradigan darajaga keling. Buni yomonligi yo'q, yaxshi niyat gapiryapman. Ilohim. Darajaga kelingki, boshqalab mana deb yaxshiliklarga ishlatadigan bo'ling. Ilohim aytganingiz. Ehsondorlardan bo'ling. Ilohim, joningiz omon bo'lsin opa, rahmat. Bo'ldi, o'zim boshqa hayron bo'ldim. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling, rahmat. Hop. Hop.